Mekan kılgen ahalini sabıdan bitti koy. Hem de şu firma tamamlanan bitti koy. Azı su ile yaptı. Yerine gendi remont kiti yaptı. Şimdi silesirlerle güçlerini tarkatalımız. Assalamu alaikum, hurmatli Zoyir Toyirovich. Nishon tumaniga kecha o'zingiz bergan topshiriqingiz bo'yicha biz hozir nachalnik milisa bilan Ibn Sino hududidagi Otamurod ota fermer xo'jaligini dalasiga ko'rdik. Haqiqatda kecha 21 ta qo'y tomonidan beri payxon bo'lgan. Biz mana shu payxon qilgan o'sha aholini mana bu kishiniki bo'lgan. Bu kishi ham ketadi bu fermer xo'jaligini rahbari. Endi hozir o'sha payxon qilgan aholini hisobidan bitta qo'y hamda shu fermer tomonidan ham bitta qo'y hozir suv ilyapti. Hozir mana shu quronlik uchun buni hozir kam ta'minlanganlarga hamda hozir texnikani remont ketyapti. Shunga slesarlarga go'shtlarni tarqatamiz. Qonuniy choralar ko'rish bo'yicha topshiriq berganlar.